Yong'in xavfsizligi xizmati tarixida 92 yil oldin eng birinchi ikkita bochkali va ikkita quvurli ot aravalar olov bilan kurashda ishlatilgan. O'tgan asrning o'rtalariga kelib, zil avtomashinalardan foydalanilib, unda ham katta yong'inlarni o'chirish, balandlikdan suv berish uchun qulayliklar yetarli emas edi. Yildan boshlab Samarqand avtomobil zavodida ishlab chiqarilayotgan o't o'chirishga moslashtirilgan zamonaviy avtomobillarni eskilar bilan almashtirish ishlari boshlandi. Avtomobilning texnik tuzilishi, yong'in o'chirishda qo'llaniladigan barcha texnik vositalari qulayligi bilan oldingilardan ancha farq qiladi. Ayni paytda men yong'in o'chirish xodimlarining o'sha o'ziga xos jasoratiga, matonatiga juda ham qoyil qoldim. Balandlikda turish hammaga ham emas ekan, to'g'risi. Bir paytlarda yong'in o'chirishga moslashtirilgan narvonlar atigi 33 metrni tashkil etgan. Bugun esa ko'rib turganingizdek 55 metr balandlikkacha ham bemalol yong'in o'chirish xodimlarini ko'tarib bera oladi. O'zbekiston Respublikasi Yong'in xavfsizligi xizmati bosh boshqarmasi va respublikamizning barcha yong'in xavfsizligi boshqarmalarining texnik ta'minot bo'limlari boshliqlari uchun Samarqand avtomobil zavodi JVMAN qo'shma korxonasida seminar o'tkazildi. Unda soha avtomobillarining eng so'nggi rusumlari, ularning imkoniyatlari tanishtirildi. Ko'rib turganlaringizda FTR33P avtomobiliga 4 tonnalik yomkisli nasos o'rnatilgan bunga. Unda hozirgi nasosimiz Ziegler nasosi Germaniyada ishlab chiqarilgan yangi modifikatsiyadagi nasos o'rnatilgan bo'lib, 3000 litrli minutiga 3000 litr suv beradigan nasos o'rnatilgan, sekundiga 40 litr suv beradi. Avtomobillar imkoniyatidan foydalanayotgan soha xodimlari o't o'chirishda kerakli qo'shimcha qulayliklar kiritish takliflari bilan ham o'rtoqlashdi. Bugungi kunda shu zavodda kelgusida shu texnikalarni yana ham yaxshilashga, ularni ishlab chiqarilishini yana ham zamon talabiga moslash va bu mashinalarni ishlash jarayonida aniqlanayotgan ba'zi kamchiliklarni shu zavod xodimlari bilan birga, rahbarlari bilan birgalikda muhokama qilinib, ularni yaxshilashga, undan ham yaxshi foydalanishga qaratilmoqda. Hozirgi kunda chet el davlatlarida ishlab chiqarilayotgan yong'in o'chirish avtomobillari, ulardagi yong'in o'chirish anjomlari, vositalarini o'rgangan holda o'z taklif va mulohazalarimizni berdik. Seminarda yong'in xavfsizligi xizmatidagi yutuqlar bilan birga kamchiliklar ham aytib o'tildi. Soha avtomobillarni boshqarishda yo'l harakati qoidalariga rioya qilmayotgan haydovchilar faoliyati tanqidiy ko'rib chiqildi. Bu nimalarda ham amalga oshirilib keldi. Kattaroq yoki kichikroq hajmda bo'lsa-da